azizlar, bugun Abdulloh tug'ilgan kuni 16 ga kirdi. Abdulloh tug'ilgan kun muborak bo'lsin. Hammani ko'zini quvnatadigan yaxshi yigit bo'lib voyaga yetishingizga chin qalbdan tilakdoshmiz. O'qishlarni yaxshi bitirib, hammaning orzusini ro'yobga chiqargan zo'r farzand bo'lib yetishingizga chin qalbdan tilakdoshmiz. Abdulloh tog'ajon, tug'ilgan kuningiz muborak bo'lsin. Hamisha onangizni, xolangizni baxtiyor, sog'-salomat. Alloh umring uzoq bo'lsin. Yurtingga, oilangga xizmat qiladigan vatanparvar yigit bo'lsin. Mana muxlislaring ko'ryapti seni. Endi aktyor bo'laman deb qo'ymayapti. Agar aktyor bo'lsang ham shunaqa zo'r aktyor bo'ldingki, ilohim mana shu o'zbek xalqiga sidqi dildan xizmat qilgin. Ojizlarni himoya qilgin. Har doim yaxshilik qilgin, savob qilgin. Bugun Abdulloh qarashomisiz, charchamayapsizmi, yaxshi yuribsizmi, omonmisiz? Tug'ilgan kuningiz bilan tabriklayman, umringiz uzoq bo'lsin, doim Alloh nazaridagi bola bo'lib yurish nasib qilsin. Nilufar opa bilan Ozod opani doim ustoz xizmatda bo'l, chiptalar juroring. Abdulloh ukajonim, tug'ilgan kuningiz bilan tabriklayman, umringiz uzoq bo'lsin. Nima niyat qilgan bo'lsangiz, hammasiga erishing. Kelajakda biz faxrlanib yurgan darajadagi farzand bo'ling.